Yo. Güzelim, I love you, huh? Güzelim, güzelim. Ya, sevgilim, güzelim. Sevgilim. Yo. Shit. Go'zalim, qaytishing kutaman, zo'ri yonimda bo'lsang. Mayinkini qo'llaring bilan yuzimni silasang. Asta sekin mani yonginamda paydo bo'lib qolsang. Erkam mani jonimda ya ko'zimga tik qarab tursang. Haliyam qiyin oldimga kelishing, nega? Qarabam sevib qolishim bu achchiq haqiqatim. Maqtanmagin dugona yaqinlaringga musiqami. Bu faqat san uchun, Amerika go'zali uchun. Bu sevishim isboti san uchun, go'zalim, aslida. Qiynamagin mani, yuragim uradi bag'ringda. Kechirim so'rashimni xohlamaysan negadir, xayolim parishon. Sani sevib telba bo'lganman jon. Har kuni, har soat yariydi bu ovozim. Bilmadim, negadir yetmaydi san uchun bu bardoshim. Asta sekin kulib lablaringdan ham tishlab olsam. Bu sandagi bu sani olish man uchun orom bersin. Sog'indim sani, hayotim o'zgarishisan. Uchrashuvimiz kuni kelishini doim kutaman. Go'zal plyus Shohjahon barobar crazy love. Sani sevib qolganim uchun o'zingni aybla. Sog'indim sani, hayotim o'zgarishisan. Uchrashuvimiz kuni kelishini doim kutaman. Go'zal plyus Shohjahon barobar crazy love. Sani sevib qolganim uchun o'zingni aybla. I love you, huh? Ovozingni eshittirmadinam. Хотя bir bor sizni sevaman deb aytmadinam. Negadir Instagramda direktim quvlab qolsa. San yozmagan vaqting mani yuragim titraydi, бля. Натуре boshqa qizlar qiz emas, bu haqiqat. Manga san o'zing yetarli, xudoyim sovg'asisan. Balki bu izhorim sanga noo'rin. Har bir eshitgan fanat фанатка larim, ular mani guvohim. Charchadim, to'g'ri. Sabrsiz ish nolga teng. Yig'lamagin, mani sevasan, I love you jon, sevasan. Manam sevaman, bu degani просто. Bizdan baxtli odam bo'lmagan, bo'lmasin ham. Bellaringni quchib romantika xijolat bo'lmaguncha san bilan butun umr valsaman harom. Man chekaman to'g'ri, man ichaman to'g'ri. Kechir bu qiluvlar uchun, sani sevaman. Sog'indim sani, hayotim o'zgarishisan. Uchrashuvimiz kuni kelishini doim kutaman. Go'zal plyus Shohjahon barobar crazy love. Sani sevib qolganim uchun o'zingni aybla. Sog'indim sani, hayotim o'zgarishisan. Uchrashuvimiz kuni kelishini doim kutaman. Go'zal plyus Shohjahon barobar crazy love. Sani sevib qolganim uchun o'zingni aybla. Endi ukam, shunaqa chiroyli qiz o'rab. Akanam endi baxtli bo'lmaydimi shunaqa chiroyli qizlarni o'rtog'i bilan? Bo'ldi, gaplashib ko'raman, og'aynilarim bo'lsa. Nima deysan endi o'zi? Dugoshlari bo'lsa. Вообще zo'r bo'lardi. А то man bu qizdan boshqasini sevmayman. Man уже telbaman-da, ishonmasang. Va yo'q, Ha, вообще. Sevarkan.